Alo. Qalaysiz? Dadasi. Ha? Nima qilyapsiz? Nima qilishim kerak? Salom yeb qo'ydingizmi? Assalomu alaykum. Kechqurunga tayyorgarlik. Menga qara, zerikibman deyotganmiding? Hozir zerikishga ham vaqt qolmadi. Yo, sen eshit. Sizni kechqurun syurprizlar bilan kutib olaman. O'zi, meni hayotimda borliging bu juda katta syurpriz. Menga qara, senga zo'r ish chiqdi. Qanaqa ish? Buxgalter bo'lamanmi sizga? Yo. Ana uzun ko'ylagimni kesib tashlab kalta qilib oldim. Sen meni yuragimni buxgalterisan, jonim. Meni cho'ntagimni buxgalterisan. Gap chalg'itma, senga ish bor. Bugun senga yangi sovrin berishar ekan. Qanaqa? Eng zo'r enaga ekan. Nima bo'ldi yana? Hayot kepti. Hayotda erini, xolasini kimnidirmi o'tib qopti. Shunga ta'ziyaga borish kerak ekan. Voy. Qachon kepti? Qachon kelganini, soatini, sekundini bilganim yo'q-u, fakt kepti-da. 3 ta bolasi bor ekan. Shunga hamma aziga ketganiga shunga qarab turish kerak. Bo'ldi, xo'p. Boraman. Ha, borib, hozir borgin. Siz kelib olib ketasizmi? Nimaga men borib olib ketaman? Nima men bekorchimanmi? Seni borib olib keladigan. Ishim bor meni. Nimada boraman unda? Menga qaragan, hozir mana shunday telefonni qo'yganda Google ga kirgin. Yusuflarnikiga nimada boraman deb Google ga savol bergin, javob beradi. Nimada borasan? Taksida borasan-da. Alo. Bo'pti. Kechqurun olib ketarsiz? Endi syurpriz tayyorlagansan, albatta olib ketaman. Bo'pti. Xo'p.